Annyeonghaseyo yorobun, assalamu alaikum dostlar. Yangi epizodga xush kelibsizlar. Sizlarni yangi epizodda ko'rib turganimda juda ham xursandman. O'zim ham anchadan beri sog'indim vlog qilmaganimga. Biz o'qish boshlandi. Mart oyida o'qishimiz boshlanganligi sababli o'sha hozirroq vaqtlar to'g'rilash, ishim, o'qish va mana shularni vaqtlarni to'g'rilab olishga hozirroq vaqt oldi. Shu sababli videolar ozgina vaqt chiqarmay turdim. Lekin videolar tayyor. Xudo xolasa ketma-ket videolar qo'yib ketamiz. Azizlar, bugungi videoga keladigan bo'lsak, endi mana shu Instagram sahifamda umuman aytganda menga keladigan xabarlarni 100% deya olmayman, lekin 80-70% odamlar umuman aytganda Koreyaga necha pul bilan kelsa bo'ladi? Koreyaga qancha xarajat bilan kelsa bo'ladi? Mana shu eng ko'p beriladigan savol. Mana shular haqida sizlar bilan bugun video qilishga harakat qilamiz. Bu videoni o'zim olmayman, sababi bilasizlar, men 2 yil oldin Koreyaga kelganman. Shu sababli 2 yil oldingi xarajatlar bilan bu yilga hozirgi ayni vaqtdagi xarajatlar har xil bo'lganligi sababli Sanjar aka Narmurov Discovery o'quv markazi rahbari bilan birgalikda oldim. Sabab ular shu sohada ishlaganligi sababli juda ko'plab talabalarni Koreyaga, umuman chet davlatlarga chiqarayotganligi sababli ushbu inson bilan video oldim. Aynan hozirgi vaqtdagi xarajatlar, yangiliklar hammasini bilganligi sababli sizlar bilan mana shunaqa birgalikda video qildim. Bo'lmasa hozir sizlar bilan birgalikda intervyuni ko'ramiz. Maroqli tomosha tilayman. Ketdik azizlar. Bor sizlarni ajoyib yangilik bilan, ya'ni bu yildan boshlab xudo xolasa Koreyaga yo'llar ochilishi va viza berishlari boshlanganligi bilan sizlarni avvalambor tabriklayman. Bugungi mehmonimiz, ya'ni Discovery o'quv markazi asoschisi Sanjar aka Narmurat tanishtirmoqchiman. Xush kelibsiz avvalambor yangi epizodga Sanjar aka. Yana bir bor ko'rib turganimdan juda xursandman. Rahmat, men ham ko'rganimdan juda xursandman. O'qishlar bilan, ishlar bilan charchamayapsizmi o'zingiz? Rahmat. Sizlarga mana shu eng ko'p beriladigan savol to'g'risini aytaman. Shu paytgacha eng ko'p direktda ko'p keladigan savol, ya'ni Koreyaga kelishga necha pul xarajat ketadi? Umuman eng ko'p beriladigan savol menga mana shu. Qanday mana bu yangi kelayotgan talabalar, bu bizni nima pokoleniya deydi-ya, bizni nima hozirgi yoshlar qanday deydi-ki? Hozirgi kelayotgan yoshlar qanday, ular xursandmi menimcha viza berishlardan? Vizaga hujjat topshirish jarayoni boshlandi. Xudo xolasa mana yaxshi yangiliklar kutib qolamiz. Talabalarimiz admission kelgan talabalar hujjat topshirishyapti. Dushanbadan boshlab mana shu ko'p studentlar hujjat topshira boshlagan. Mana bugun ham, ertaga ham, shu hafta, keyingi hafta to'liq xudo xolasa hamma studentlar hujjatlarini topshirishadi. Va viza berish jarayoni 4 haftagacha uzayishi mumkin deb e'lon qilingan. Endi bu aynan bir oyda chiqadi degani emas. Kimnikidir 2 haftada chiqishi mumkin, kimnikidir balki 1 haftada chiqib qolar, kimnikidir 4 oy, 4 hafta tomon qirqib tashlash. Va topshirganda 1,5 oygacha uzayishi mumkin tekshirish degan gaplar ham bor. Endi bu videomizda asosiy mavzusi aynan mana shu xarajatga borib taqalgandan keyin biz endi to'g'risini aytsak, aniq ularga aniq summani aytishimizga to'g'ri keladi Sanjar aka. Hozir mana bunaqa qilamiz. Bitta, misol uchun azizlar qaranglar, bitta hozir kalkulyatorni oldim. Boyadan beri qarab turibman, shu kalkulyatorda sizlar bilan misol uchun aytaylik, IELTS 6.5 yoki 6 olgan talabani umuman mana bu inhaga misol tariqasi hozirgi vaqtda qancha xarajat bilan keladi, hosildagi bittami bitta nimaga xarajat ketadi, har bittasini hisoblab aytib bersak manimcha maqsadga muvofiq bo'ladi degan umiddaman. Menga murojaat qildi bir Qodirjon degan bola, misol Qodirjon degan bola maktabda 11 sinf bitiryapti, mana hozir bitiryapti, kuzgi semestrga topshirmoqchi, inha universitetiga, aytaylik IBT sohasiga topshirmoqchi. Xo'p, u bolani IELTS'i 6.5 deylik. Business administration. Da, business administration. Ya'ni biznes sohasi topshirmoqchi, IELTS'i 6.5. Sizlarga murojaat qilyapti. Sizlar endi bu yog'ini bilasiz, o'sha maktabda. Mayli, kalkulyatorni oling, hisoblang. Kalkulyator olganman, qarab turman mana kalkulyatorda. Sizlar bilan hisoblaymiz. Endi hozirgi kunda bizni firma to'lovimiz birinchi etapdagi to'lov 1 million so'm hisoblanadi. Ikkinchi etapdagi to'lovi o'qishga qabul qilingandan keyingina to'laydi. U to'lovni, ya'ni talabalik safiga qo'shilgandan keyin to'laydi. U 4 million so'm. 4. Tak. Demak, 1 million
to'lov amalga oshirdi. Da, boshlang'ich. Demak, dokumentlarini umumiy perevod qilishi примерно 200 ming so'mlar asqot. Apostol. Mayl apostol atdan-atdan qilaylik. Apostolda 180 ming so'm. Bu 200 mingdan tashqari, 200 mingdan tashqari. Yo, men hozir shu apostolda примерно 200 ming so'm deb aytdim. Hozir kuni to'g'ri hisoblasangiz 180 ming so'm o'rtacha. 200 mingdek 150 mingga qildirganlar ham bor, 200 mingga qildiradiganlar ham bor. Endi bu notariusga qarab, to есть o'sha qatga murojaat qilgan 180 ming so'm, tak plus perevod qilinadigan hujjatlardan metrga ingliz tiliga tarjima qilinadi. Bu hozir kunda 40 ming so'm. O'rtacha. Qolgan hujjatlarni tarjimasi talab qilinmaydi. Pasport kopiya, boshqa. Ular hisoblanmasa hujjatlar. Endi ular chunki ingliz tilida taqdim qilsa ham bo'ladi u narsalarni. Deylik sertifikatlar, recommendation letterlar, ularni perevod qildirmaslik uchun ingliz tilida olib kelgan ma'qul. Thank you. Bo'ldi, proses boshlandi. Demak, INHA'ga topshirish uchun bilsangiz, birinchi etapda INHA'ni непосредственно asosiy qabuldan oldin предварительный qabuli bor. U mana xuddi sizlar topshirgandek bu intervyuga hujjat topshirish. Bo'ldi. Talaba o'zi keyin intervyuga qo'yiladi. Intervyuga qatnashish uchun talabadan baholari, agar 10-11 sinfda o'qigan bo'lsa, shu paytda o'qiyotgan baholari, pasport kopiyasi, IELTS bo'lsa IELTS, TOEIC bo'lsa TOEIC. Yoki IELTS bo'lmagan taqdirda ham, TOEIC bo'lmagan taqdirda ham biz uni intervyuga qo'yib beramiz. Intervyudan o'tib talabalikka qabul qilingandan keyin belgilangan sanagacha IELTS topshirib yoki TOEIC topshirib olib berish kerak. Bo'ladi. Tak, intervyudan o'tdi talaba. Yaxshi niyat qilaylik, 100% grant yutdi. Demak, keyingi protsessga o'tiladi. Application fee to'lovi $100 to'lov qiladi. Ya'ni 1 million so'm qo'shasiz. 1 million so'm. O'rtacha 1 million so'm. Demak, shu semestr mana 100% grant yutgan studentlarimizga tibbiy sug'urta to'lovi ham kelmaganligi sababli, demak, faqat application fee to'lov qilishgan edi bo'ldi. Keyingi protsessda firmaga qilinadigan ikkinchi to'lov 4 million so'm. Bu ya'ni siz azizlar, siz qachonki o'qishga qabul qilinganingizdan keyingina agentsiyaga ikkinchi to'liq summani to'laysiz. To'g'rimi? Da. Keyingi protsessga o'tamiz azizlar. Keyingi protsess bu adashmasam apostillar hammasi bo'ldi. Apostillar hammasi bo'ldi. Vizaga o'tayapmiz. Vizani ham o'zining to'lovlari bor, bilasiz. Vizaga $70 to'lov qilinadi. $70 bu degani 700 ming so'm. 700 ming so'm. Keyingisi bu, ya'ni demak, viza chiqdi va viza chiqqandan keyin bilet olinadi. Bilet endi mana taxmini bo'yicha baribir arzonlashadi. Chunki arzon bo'lmasdan iloji yo'q. Hozir reyslar kamligi evaziga va talab ko'pligi evaziga qimmat. Endi hozir kunda mana 7-8 millionga tushdi deb eshitdim. Bu degani, demak 7-8 million bo'ladigan bo'lsa, значит, непосредственно уже yo'llar to'liq qo'yilgandan keyin o'rtacha hisobda $500 ga aylansa kerak biletlarda. 5 million. Mening fikrimcha. To'g'rimi? Da, da. Aziz shu bosqichgacha, mana bilet olgangacha bosqichda mana bu yerda qarab ko'rinyapti, bilmayman, 11 million 940 ming so'm. Endi keyingi bosqich bu ya'ni uy masalasi. Bilet olinishi bilan birga, to есть bilet oldi, viza chiqib, bilet oldi, talabi 11 million shuncha rasot qildi. O'rtacha. Keyingisi, keyingi savol bu ya'ni o'sha INHA'ga kelayotgan bo'lsa, o'sha INHA'ga kelayotganda o'sha dormitory, ya'ni uyga xarajat u majburiy emasda, to'g'rimi? Yotoqxona tanlash mana bunaqa bo'ladi, Sarvat. Pandemiyadan keyin universitetlarning ayrimlari shunaqa qilishyaptiki, majburiy minimum 3 oyga qachab yotoqxona tanlashsin deyapti. Ayrimlar. Ayrimlari majburiy emas. To есть pandemiyadan oldin majburiy bo'lmagan universitetlar hozirgi kunda to есть yotoqxonani majburiy
tanlov sifatida qo'yishgan. Endi bu birinchidan, skorey всего baribir shu universitetga talaba qabul qilingandan keyin nelegal bo'lib сразу ketib qolmasin, ya'ni yotoqxonada yashab shu o'qish muhitiga moslashsin degan maqsadda qilingan bo'lishi ham mumkin. Lekin biz paytimizda shunaqa bo'lgan azizlar, men to'g'risi Sanjar aka shu gapni aytib o'tganda, ya'ni vizaga qaysidir ma'noda ozroq ta'sir qilishi mumkin. Agar u yerda turadigan uyingiz bo'ladigan bo'lsa, yoki dormitoriy gaplashgan bo'lsangiz, unaqa muammo bo'lmaydi. Shu sababli to'g'risi bu to'g'ri, bu psixologik tarafdan, ya'ni inson faktori sifatida olib qaraydigan bo'lsak, buni plusi bor. Ya'ni qaysi tarafdan? Deylik, bu hammaga bo'lmasa ham hujjatida, ya'ni konsulstvoda talabani hujjat ko'rib chiqilayotgan payti qanaqadir hujjatda yoki maqsadlarida yoki nimasidadir ozgina shubha uyg'otadigan bo'lsa, qaysidir holati. Lekin yotoqxona tanlagan bo'lsa talaba, естественно, inson sifatida siz ham, men ham, konsul ham, hamma buni o'ylab qarang. To'xta, nelegal bo'lib ketaman degan talaba yotoqxonaga 1000 dollar pul to'laydi. Yotoqxonaga, ha, misol yotoqxonaga pul to'lov qilmasligi kerak. Mantiqan, to'g'rimi? To'g'ri. Demak, yotoqxonaga to'lov qildimi? Demak, u yotoqxonada yashab, o'qish maqsadi. Mayli deb shu joyda plus bo'lib ketib qolish ehtimoli ham. Shu uchun yotoqxona plus tanlaganman. Xo'p, qo'shdik. Endi keyingi masala, agar siz aynan mana shu yotoqxonaga pul berib keladigan bo'lsangiz, siz ertaga borganingiz keyin sizga, men bilmaganman mana shu narsani, buni xayolimga keltirmagan, o'sha pul qaytarib olishimni nima umuman kvartiraga chiqaman deb o'ylamaganman. O'sha yerda yotoqxonada men turaman deb borganmanda, shuncha o'zimdan 1000 dollar olib ketganman. Lekin u yoqqa borganimdan keyin bir haftadan keyin menga yana 1000 dollar, yana 900 dollar kelgan, bir 2000 ga yaqin pul olib ketganda menda misol uchun. Endi uydagilar qiynamaslik sababli siz ertaga borganingizda keyin baribir yotoqxonangiz pulingiz o'ziga qaytganligi uchun adashmasam bir to'liq uyga qaytarib jo'natsa ham bo'ladi. Ya'ni kvartirani ham baribir, agar siz 2 kishi o'tib turadigan bo'lsangiz 500 dollardan tushadi, agar bir o'zingiz bir xonada turaman degan bo'lsangiz baribir o'sha 1000 dollarga yaqin baribir depozit pul berishingizga to'g'ri keladi, yangi kvartiraga turaman degan taqdiringizda ham. Uchun mancha o'zingiz bilan bu yotoqxonaga berdingiz shu 900 dollar, yana 400-500 dollar o'zingiz bilan olib ketasiz. Misol uchun aytib o'taylik, qo'shamiz yarim yoki 6 olgan talaba, misol uchun 100% grant oldi, 100% grant olgandan keyin necha pul xarajat bilan Koreyaga kelyapti mana azizlar? Ya'ni 24 million 240 ming so'm. Bu degani округлять qilsak 25 million. 2,5 ming dollar atrofida. O'qib yurgan, litseyda o'qib yurgan paytlarim, Koreyaga ketaman desam 5 ming 6 ming dollar ketadi, 10 ming dollar ketib qoladi. Nima qilasan, nima qilasan? Qo'y, 5 ming 6 ming ketadi. To'g'risi minimum 5 ming dollar eshitganman, lekin qarangki, ayza, agar siz 100% grant yutyapsiz, siz 2,5 ming dollar atrofida xarajat qilasiz. Bu narsadan o'ylamang, men sizlarga aytaman, to'g'risi bu xarajatni men endi hozirgi vaziyatimga qaraganda bir oyda topaman deb qarasa. Bir oyda yaxshi ishlasa talaba pulni. Ha, endi to'g'ri, bu 25 million, bu O'zbekiston nimasiga ko'p ko'rinadi, lekin Koreyaga kelganingizga xudo xohlasa, yaxshi ishlab, yaxshi joylarga moslashib ketsangiz, menimcha bu hech narsa emas deganida azizlar. Xo'p. Mana azizlar, sizlarga etap o'sha tushuntirdik, nimalarga asosan xarajat ketadi. Menimcha sizlarga yetarlicha ma'lumot bera oldik degan umiddaman. Ega topshirmoqchi bo'lganlar, xudo xolasa vizalaringiz chiqib, sizlarni Koreyada kutib olish nasib qilsin. Shu yangi universitet, chet eldagi universitetlarga topshirmoqchi bo'lgan talabalarga, umuman aytganda Saro Alikulov auditoriyasiga, Saro Alikulov oilasiga o'z tilaklaringizni aytsangiz, biz videomizni o'z nihoyasiga yetkazib qo'ysak. Avvalambor omad hammaga. Asosiy eng katta tilaklarim, nima deydi, o'sishda to'xtamang. Bundan keyinchalik yana bundanda foydali talabalar uchun bundanda ko'proq ma'lumot oladigan vloglar chiqishini tilab qolaman. Rahmat. Va albatta vizaga hujjat topshirayotgan talabalarga sabr tilayman, omad tilayman. Ilohim hammalarining vizasi chiqsin. Hammalariga
Koreya'ya borish nasib qilsin. Koreyada o'qib, ota-onasini oldida yuzi yorug' bo'lib, yaxshi-yaxshi yetuk-yetuk insonlar bo'lib, Xudo xolasa O'zbekistonga qaytib kelib ham O'zbekistonda erta kelajagiga yorqin bo'lishida bir foydasi tegadigan insonlar bo'lib yetishishini tilayman. Rahmat kattakon, ajoyib tilaklar uchun. Azizlar, sizlarga avvalambor yaxshi kayfiyat va mana shu har doim ota-onangizni xursand qilib, yuqori IELTS'dan ballar olib, grantlar olib, vizalarni tap-tap olib ishlaringizni yengil bo'lsin. Sizlarga har doimgidek yaxshi kayfiyat tilagan holda keyingi videolarda uchrashguncha, xayr do'stlar.